الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين अल्हम्दुलिल्लाह इस साल फिर अल्लाह ताला के फजल से यूके का जलसा सालाना अपनी तमाम तर बरक़ात के साथ और शुक्र के मज़मून को मज़ीद उजागर करते हुए Xudoga shukrki, एतवार ख़त्म हुआ। o'tgan yakshanba kuni अल्लाह ताला के फजलों के नज़ारे Britaniya jamoasining jalsasi जो जलसागाह में बैठे हुए barcha barakatlar ila tugab, और जो एमटी के जरिए से nazarlarimizni shukurning ma'nosiga ilgarigidan ham ko'proq qaratdi. फिर एमटीए के अलावा Haqiqatdan ham के जरिए से भी barchamiz 1 लाख से ऊपर लोगों ने Allohning fazl-u marhamati manzaralariga guvoh bo'ldik ये अल्लाह ताला का va uni sezdik. बेशुमार फजल है कि इन जदीद ज़राए से दुनिया में बैठे हुए लाखों लोग यहाँ के जलसे Bu manzaralarni देख और सुन सकते हैं। jalsa chodirdagilar ham va MT orqali जलसे के बाद butun dunyodagi birodarlar ham ko'rdilar. जलसे के बारे में तासुरात और मुबारकबाद MTdan tashqari jalsa voqealarini internet orqali 100 mingga yaqin kishi ko'rdi. Dunyoning अक्सर लिखने वाले लिखते turli हैं burchaklaridagi odamlar o'z uylarida o'tirib, कि zamonaviy aloqa vositalari orqali jalsa voqealarini ko'rishlari Alloh taoloning buyuk fazl-u marhamatidandir. और अब जलसा खत्म होने के बाद उदासी छा गई। Jalsa yakunlangach, ये menga दुनिया भी kundalik maktublar अजीब orqali दुनिया है taassurotlar va tabriklar oqib जिसका kelmoqda. इखलास व वफा बिल्कुल निराली किस्म का है। और इस Maktub इखलास व वफा yozuvchilar uzoqda bo'lishlariga का qaramay, भी असर होता है। o'zlarini xuddi jalsada o'tirgandek his qilganlarini तासुरात बाद va jalsa tugagach सुनाऊंगा। g'amgin bo'lganlarini बाद aytadilar. मज़मून तो यहाँ जो स्टेज पर आकर जलसे में Haqiqatdan ham Ahmadiy olami g'aroyib bir olamdir. तासुरात बयान करते हुए इज़हार ख्याल किया Jamoa a'zolarining o'ziga xos bir ixlos va vafolari bo'lib, कि किस तरह bu ixlos va vafo अल्लाह ताला begonalarga juda ijobiy taassurot qoldiradi. रोक कायम किया होगा। Hozir sizlarga किस तरह अल्लाह ताला ba'zi mehmonlarning taassurotlari haqida aytib beraman. दुनियावी Ba'zi लिहाज से muhtaram mehmonlar jalsa asnosida ham कमजोर सी minbarga chiqib o'z taassurotlarini bildirdilar va shu orqali होने की वजह से Alloh taolo jamolining salobatini butun dunyoda qanday qaror toptirganini कहते हैं o'zlaringiz eshitdingizlar. और हम जमात के Bu jamoa moddiy jihatdan zaif va kichik bir बहुत jamoadir, ऐसे भी थे lekin जो यहाँ आए xilofat barokati ila स्टेज पर jamoa a'zolarining bir tan va bir jon bo'lishi tufayli katta rahnamolar kelib, लेकिन दिली कैफियत का इजहार bizlar bu yerda mavjudligimizdan faxrlanamiz और ऐसे va इजहार bizni bu yerga taklif qilgani uchun jamoaga tashakkur bildiramiz demoqdalar. हमारे यहाँ बेनिन के सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस Ammo minbarga chiqib o'z taassurotlarini bildirish fursatiga ega bo'lmagan ko'pgina mehmonlar ham bor edi. वहाँ भी Shuningdek, maktublarini rasmiy tarzda yuborib, एसोसिएशन के सदर भी हैं qalb holatlarini और इस एसोसिएशन में kengroq izhor qilgan boshqalar ham bor edi. वजीर भी रह चुके हैं। वो अपने ख्यालात का इजहार इस तरह करते हैं, जलसे में काम करने वालों का शुक्रिया अदा करते हुए Bu shunday taassurotlarki, ularda soxtalik yo riyokorlik asari ham yo'q. जिनको मैंने दिन रात इखलास मेहनत और मोहब्बत से काम करते देखा
सबके चेहरों से Masalan, मुस्कुराहटें बिखरती jalsaga Benin davlatining Oliy sud raisi tashrif buyurdi खुशगवार वाकया न हुआ va o'z taassurotlarini minbarga ham chiqib bildirdi. डिसिप्लिन का आला नमूना था मैं इस जलसे से Bu birodar 58 ta Afrika davlatlarini o'z ichiga olgan इखलास और रूहानियत का Frankofoniya xalqaro tashkilotining Oliy sud mahkamasi raisi अहमियत का ही खासा hamda hukumat vaziri ham यहाँ edi. आकर और इस Bu kishi माहौल को देखकर jalsa tashkilotchilariga o'z tashakkurini bildirdi va jalsadan olgan taassurotlarini ham izhor qilib berdi. शिरकत के बावजूद Avvalo, kechayu kunduz ixlos muhabbat bilan tirishib xizmat qilayotgan bolalar va yigitlarga tashakkur bildirmoqchiman. ऐसे लोग Ularni doimo tabassum qilib turishlarini मुआशरे में आला ko'rdim. मुकाम रखने वाले Masalaning muhim tomoni shundaki, shunday ulkan bir yig'ilishda biron bir noxush holat sodir bo'lmadi. तरीके से पेश की गई Barcha narsa to'g'ri tashkil qilingan bo'lib, tizim avjiga chiqarilgan. बेनिन में Men ushbu jalsadan o'z vatanimga ixlos va ruhoniylik ila sug'orilgan holda qaytmoqdaman. प्रिंट मीडिया के नुमाइंदों Ushbu से ixlos va ruhoniylik faqat Ahmadiyya musulmon jamoasiga xos bo'lgan bir xislatdir. नेशनल अखबारों में भी छपा Men bu yerga kelib, ushbu ruhoniy manzaralarni ko'rgach, लंदन से o'zimning musulmon ekanligim bilan faxrlanaman. में Tashrif buyurganlarning soni ko'pligiga qaramay, 208 एकड़ jalsaning tashkiliy ishlari juda ta'sirli bo'lib, eng yaxshi tarzda yo'lga qo'yilgan. एक शहर आबाद किया हुआ था Yig'ilishda barcha qavmlardan bo'lgan mahalliy kishilar va shuningdek jamiyatda yuqori mavqega ega bo'lgan ajnabiylar ham qatnashdilar. बात करते नजर आए Yig'ilishdagi barcha xitoblar ajoyib uslubda qilindi. भरी इतनी मुनज़्ज़म जमात So'ng मैंने कभी ushbu muhtaram mehmon o'z vatani Beninga qaytgach, maxsus mehmonlar uchun tayyorlangan zalda o'tkazilgan matbuot konferensiyasida o'z taassurotlarini bildirib, जरूर uning bu taassurotlari mahalliy ro'znomalarda chop etildi dedi. ताल्लुक ना होता Ahmadiyya musulmon jamoasi jalsa o'tkazish uchun Mahdiy Bo'stoni deb atalmish o'z shahrini London tashqarisidagi 120 gektarlik ulkan maydonda barpo qilgan. कहते हैं To'g'risi bu maydon 208 gektarni tashkil qiladi. तो इतने बड़े Insonga kerakli barcha narsalar unda muhayyo qilingan edi. Katta-yu kichik hamda yigitlar va boshqalarni o'z ishlariga butun kuchlari ila kirishib ketganlarini ko'rdim. O'zaro bog'langan va mehmonlarga xizmat ko'rsatish tuyg'usiga to'la bunday jamoani bundan oldin ko'rgan emasman. Mehmonga bir narsa kerak bo'lsa, ehtiyoji darhol qondiriladi. Agar birovdan uning amal doirasiga aloqador bo'lmagan narsa talab qilinsa, shunga aloqador bo'lim bilan bog'lanib, darhol so'ralgan narsa muhayyo qilinar edi. Jamoa imomi nutq so'zlaganda biron kishining labi qimirlaganini ko'rmadim. Balki barchalari uni diqqat bilan tinglar edilar. Tashrif buyurganlar soni 31 mingga yaqin bo'lishiga qaramay, xitob asnosida jalsa o'tkazilayotgan joyda sukunat barqaror edi. Qisqasi, hayotim davomida unutmaydigan g'aroyib manzarani ko'rdim. Yana dediki, jalsa tugagach biron joyda ham tartibsiz harakatni ko'rmadim. Balki odamlarning jalsaga joydan butkul xotirjam holatda chiqayotganlarini ko'rdim. Agar birov tasodifan boshqa birovga tirsagi tegib ketsa yoki oyog'ini bosib olsa, darhol uzr so'rar edi. Ba'zilari judayam kichik narsalar uchun uzr so'rar edilar. Hayotimda bundan oldin bu kabi manzarani aslo ko'rmagandim. Bir joyning o'zida 31 ming shaxs xotirjamlik va o'zaro yordam tuyg'ulari bilan kelgan edilar. Jalsaga turli davlatlardan vazirlar va taniqli ziyolilar tashrif buyurdilar. Bu narsa ushbu jamoaning ziyolilar jamoasi ekanligidan dalolat qiladi. Yana bir bor aytamanki, davlatimizning rivojlanishi uchun bitta yo'l mavjud bo'lib, u ham bo'lsa, ana o'sha kishilarning xizmatlari orqalidir. Faqat Benin aholisiga emas, balki butun islom dunyosiga aytamanki, xotirjamlik va marhamat ko'rsatishni ulardan o'rgansinlar. Ushbu jamoaga muxoliflik qilinayotganligiga ishora qiluvchi ba'zi voqealardan xabar topdim. Bas Beninning aholisiga aytamanki, muxolifliklarni tashlab, ulardan islomni o'rgansinlar.
Shu o'rinda eslatmoqchimanki, jamoat tez tarqalayotgan Beninning ba'zi mintaqalarida jamoa qattiq qarshilikka uchramoqda. Jamoa imomi butun dunyoda tinchlik qaror topishini xohlaydi. Jalsa ishtirokchilarining o'z xalifalarini yaxshi ko'rishlari kabi, xalifaning ham o'z jamoasini yaxshi ko'rishini ko'rdi. Odamlarning o'z xalifalari muhabbatida yig'laganini ko'rdim. Qisqasi, hayotimda esimdan chiqmaydigan bir g'aroyib va ruhoniy manzarani ko'rdim. Yana Burkina Fasolik Perez ismli xonim ham kelgan edi. U o'z davlatlarida ommaviy axborot vositalari oliy idorasining raisidir. 2 marta davlat vaziri bo'lgan. 14 yil Burkina Fasoning Italiya va Avstriyadagi elchisi bo'lib ishlagan. Shuningdek, Birlashgan Millatlar Tashkilotida o'z mamlakatining vakili ham bo'lgan. U kishi o'z taassurotlarini izhor qilib shunday dedi: "Bu kabi yig'ilishda ishtirok qilish hayotimda birinchi marta sodir bo'ldi. O'z mamlakatimning BMTdagi vakili sifatida ko'pgina mamlakatlar vakillari bilan uchrashganman. Ammo bu yig'ilishda esa 80 dan ortiq davlatdan kelgan kishilar ishtirok qildilar va barchalari bir tana bir jon edilar. Ular xuddi terilgan marjon shodasidek edilar. Bironta qora yoki oq shaxs ham, yoyisa ingliz yoki fransiyalik ham ko'rmadim, balki barchalarini o'z xalifalarini yaxshi ko'radigan va unga muxlis bo'lgan Ahmadiy sifatida ko'rdim. Menga hammasidan ham ko'proq ta'sir qilgan narsa shuki, yig'ilishda ishtirok qilganlarning barchasi ixlos va Xudoning rizosi talabida harakat qilar edilar. Menga xuddi barcha kishi mehmonga o'xshab ko'rinardi va shu vaqtning o'zida ular mezbon ham edilar. Chunki ularning barchalari, kattayu kichiklari, erkagu ayollari ham boshqalarni mehmon qilishga tayyor edilar. Ularning bu muhabbatlari xo'jako'rsin uchun emasdi, balki qalblarining qo'ridan otilib chiqardi. Ayollar uchun alohida joy tayyorlangani meni hayratga soldi va ushbu jamoada ham ayollarga munosabat xuddi boshqa musulmon jamoalardek tuyuldi. Lekin ayollar bilan bir muddat turgach, bu fikrim butunlay o'zgardi. Chunonchi ayollarni fotoapparat va kameralar bilan ishlayotganlarini ko'rdim. Shuningdek, ular mehmonlarni kutib olish va taom tarqatish bo'limlarida ham ishlar edilar. Qisqasi, xonimlar barcha ishlarda ishtirok qilardilar. Hijobning ayollar erkinligini yo'qotmasligi tamoman to'g'ri gapdir. Kimki buni tan olmasa, uning Ahmadiylarda ro'yobga chiqishini ko'rsin. Jamoa imomining xonasiga kirganimda, dunyo markazi bo'lgan bu xonaning kichikligidan juda hayratga tushdim. Menda jamoa imomining nutqini erkaklar chodirda ham o'tirib tinglash imkoni bo'ldi. Har safar jamoa imomi chodirga kirganda, odamlar unga ehtirom bildirib, tamomi xotirjamlik ila o'rinlaridan turar edilar. Bu men tasavvur qila olmaydigan bir manzara edi. Zero davlat boshliqlariga ham bunday ehtirom qilganini ko'rgan emasman. Minglab katta-yu kichik va yosh-u qaridan iborat jalsa ishtirokchilarining mutlaq xotirjamlik va sukunat bilan o'tirishlari shunday g'aroyib bir manzara ediki, go'yo ular odam emas, balki odamlarga o'xshash haykallardan iborat edilar. Menga ko'rsatilgan hurmat-izzat hayotimdagi nodir bir tajriba edi. Shuningdek, jalsada Sierra Leone davlatining ichki ishlar vaziri janob Dovud ham ishtirok qildi. U kishi o'z taassurotlarini bildirib shunday dedi: "Vazir sifatida dunyoning turli davlatlariga safar qilganman va katta konferensiyalarda ishtirok qilganman. Lekin muhabbat va ruhiy birodarlik sifati ustuvor bo'lgan bunday ulkan konferensiyani ko'rgan emasman." Mehmonlar orasida yana Sierra Leonedan kelgan Muso Damebo ismli xonim ham bo'lib, u oliy sudda qozi bo'lib ishlaydi. U o'z taassurotlarini shunday izhor qildi: "Jalsa eng yaxshi tarzda tashkil qilingan. Jalsaning barcha bo'limlari, chunonchi mehmonlarni kutib olish, transport, aloqa va boshqa bo'limlar barchasi o'z vazifalarini eng yaxshi tarzda ado qildilar. Ushbu jalsa turli jamiyatlar va hazoralar oralaridagi aloqa uchun muhim minbardir. Alloh taolo turli jamiyatlar o'zaro aloqa bog'lashlar uchun qonun o'rnatdi. Unga ko'ra islomda odamlar o'zaro aka-ukadirlar. Tashrif buyurganlar o'z xitoblarini eng yaxshi tarzda taqdim qildilar. Shuning uchun jalsa faoliyati asnosida eshitishni hech qulog'imdan olmadim.
रोजाना कुरान करीम jalsa का asnosida मुताला odamlar करते barchalari हैं। tamomiy ixlos va muhabbat bilan o'zlarini bir birlari uchun qurbon qilar edilar. कि नमाज और नवाफिल की अदायगी Bizga का qilingan mehmondorchilikning misoli yo'qdir. Mehmondorchilik faqat xizmat ko'rsatish bilan cheklanib qolmaydi, balki izzat ikrom va mehr shafqat tuyg'ulari ochiq sezilib turardi. Barcha xizmatchilar chehrasida tabassum ayon edi. Barchaga muhabbat va hech kimga nafrat yo'q degan shiorlari barcha muomalalarda oshkor ko'rinib turar edi. Mehmonlar orasida ismi Tora al bo'lmish Kotdivoralik kishi ham bor edi. U o'z davlatida Oliy sud raisi bo'lib ishlaydi. Avval parlament raisi bo'lgan va ko'p yillar Maorif vazirligida ishlagan. O'zi diniy ishlarga ko'p e'tibor beradigan kishi bo'lib, diniy kitoblar o'qishga juda ishtiyoqman. Qur'oni Karimni har kuni muntazam o'qib boradi. Jalsa kunlarida turgan mehmonxonada bomdod va nafl namozlarini o'qishga e'tibori katta edi. Jalsa kunlarida namoz vaqti bo'ldimi yo yo'q deb namoz vaqtlarini so'rab turardi. Jamoa namozidan mahrum bo'lishni xohlamayman deb aytardi. Birinchi yig'ilishda Masihi Maud alayhissalomning qasidalarini o'qilganda ko'zlari yoshga to'lgan va shunday degan: Masihi Maud alayhissalomning so'zlari to'g'ridan to'g'ri qalbga kirib borar edi. Taqvoga to'la va qalblarni erituvchi bu kalomni birinchi marta eshitganimda o'zimni xuddi hech narsadek his qildim va o'zimni boshqara olmay qoldim. Jalsaning oxirgi kunida shunday dedi: moddiy dunyodan butunlay uzilib qolganman. Saodat, xursandlik va dunyoviy mashg'ulotlardan ozod bir olamda yashadim. Jalsa tugagach moddiy dunyoga qaytdim va qarindoshlarim bilan bog'landim. Bu begonalar ham sezgan narsadir. Demak, ruhoniy muhit ularga ta'sir qilgani aniq. O'sha mehmonlar yana deydi: mezbonlar bizlarga yana eng yaxshi tarzda xizmat qilishdi. Ularga tashakkur bildirish uchun so'z topa olmayman. Mehmonlardan yana biri kongolik bo'lib, u avvalgi prezidentning maslahatchisi bo'lgan. Hozirda o'zining siyosiy partiyasi rahbari va kelgusi prezidentlik saylovlariga nomzoddir. Jalsaga ikkinchi kuni yetib kelgan edi. Jalsaning ikkinchi kuni kechasi Tabshir vakolati tomonidan uyushtirilgan ziyofatda ishtirok etdi. Shu asnoda men bilan bir necha daqiqa uchrashib, bundan avval Ahmadiyya musulmon jamoasini bilmasligi, ammo hozir ba'zi manzaralarni o'z ko'zi bilan ko'rganligi va nutqlarimni ham eshitganini aytadi. Bu yerga kelishdan oldin muxoliflar so'zini eshitganini va ularning jamoaga qarshi kitoblarni o'qiganini aytdi. Yana dediki, bu yerda eshitganim, ko'rganim va xalifangiz bilan uchrashganimdan so'ng hozir butun ishonch bilan ayta olamanki, muxoliflarning gaplarida haqiqat yo'q. Dunyo rahnamonlarining sizning imomingiz ko'rsatgan yo'l yo'riqlar va bayon qilgan tamoyillardan foyda olishdan boshqa choralari yo'q. Shubhasiz, Mahdiy Bo'stoniga birinchi marta kelgan kishini g'aroyib bir tuyg'u qamrab oladi. Bu yerga kelgan shu mehmon bunday dedi: London shahrini butunlay sotib oldingizlarmi? So'ng yana dediki, o'ylaymanki bu yerda 3 yo 4 ming kishi ishlashi aniq. Bunga javoban unga bu yerdagi kishilarning barchasi ko'ngillilar ekanligini aytilgach hayratga tushib, bu ish mening fahmu idrokimdan yuqori turadi dedi. So'ng dediki, bu yerda shunchalik ko'p sonli odamlar ichida birorta politsiyachini ko'rmayapman. So'ng jalsada xizmat qilayotgan ko'ngilli ishchilar bilan gaplashgach, ular orasida yuqori mansabdor shaxslar borligini, lekin bu yerda ularning oddiy ishlarni bajarishlari va yerda yotishlarini bilib oldi va dediki, hayotimda bunday intizom va itoatni ko'rmaganman. Biror kishi sizning jamoangizni yenga olmaydi. So'ng ikkinchi kuni mening xitobimni eshitgach dedi, uning nutqidan sezgan eng muhim va bayon qilishga ojizlik qilayotgan narsa shuki, garchi dunyodagi katta siyosatchilar bilan uchrashgan va katta yig'ilishlarda ishtirok qilgan bo'lsam ham, lekin sizlarning imomingiz kabi o'z ra'yatimiz oldida omonat va ixlos bilan nutq so'zlashni orzu qilaman. Agar shunday qilsak, hukumat va ra'yatda o'zgarish sodir bo'ladi, lekin bu oson emas. Yana dediki, shuni kuzatimki,
2 soat tik turib, voqealar va raqamlarni bayon qilish bilan birga, barcha narsani xotirjamlik va sokinlik ila taqdim qilish ulkan ishdir. Bugun xalifangizni 30 ming shaxsga qarab nutq so'zlashi paytida biror kishining gapirganini ko'rmadim. Bundan ham ajabtovri shuki, xalifa o'z nutqi paytida bir lahza sukut qilganda chodirda go'yo hech kim yo'qdek tuyular edi. Hamma yoqni mutlaq sukunat qamrab olardi. Boshimni ko'tarib biror kishini gapirib turganini ko'rmoqchi bo'ldim, lekin topa olmadim. Ko'zlar faqat minbarga qadalgan edi. Bu manzarani hayotim davomida esdan chiqarmayman. Intizom va itoatning bunday darajasini hayotimda ko'rgan ham va eshitgan ham emasman. Jalsada ishtirok qilish uchun Belgiyada ko'p yillardan beri yashovchi Toyib Ibrohim ismli afrikalik mehmon kelgandi. U kishi jamoa bilan MTA orqali tanishgan va ba'zi teledasturlarda ishtirok ham qilgan. Maxsus chodirda yevropalik mehmonlar uchun taom muhayyo qilganiga qaramay, u kishi taom tanovul qilish uchun umumiy chodirga kelar edi. Jalsada qilingan nutqlardan juda ta'sirlandi va butun olam bay'atida ishtirok qilib, Allohning fazli marhamati bilan Ahmadiy musulmon jamoasiga qo'shildi. Shuningdek, jalsada belgiyalik mehmon janob Soni Nov ishtirok qildi. U Belgiyadagi Niger uyushmasining a'zosi. Uyushmaning a'zolari Ahmadiya jamoasiga a'zo bo'layotganliklari tufayli Olmoniya jalsasida ulardan 22 kishi jamoaga qo'shilgan. Uyushma uni vakil qilib yuborgan. Uyushma idorasi o'z a'zolarining soni kamayib borayotganini sezgach, chunki ular Allohning fazli marhamati bilan Ahmadiylar safiga qo'shilmoqdalar. Haqiqatni bilish va nima uchun a'zolar uyushmani tark qilib, jamoa safiga qo'shilayotganliklarini bilib kelish uchun u kishini yuborgan. Shuning uchun bu mehmon jalsaga jamoaning xato kamchiliklarini topish niyatida kelgan edi. Lekin jalsaning barcha faoliyatlarini eshitib, har kecha ba'zi mavzularni muhokama qilgach, ancha xotirjam bo'ldi va men bilan ham bir oz gaplashdi. Dediki, jalsada bironta g'ayri islomiy narsa topmadim. Tojikiston jamoat ke sadr Shuningdek, menga aytdiki, xutbangiz menga juda ta'sir qildi va men jalsaga tashrif buyurganimdan juda baxtiyorman. Jalsangiz g'ayri oddiy jalsadir. Jalsadagi barcha ishchilarning ixlos va muhabbatidan juda ta'sirlandim. तो सिर्फ यही अल्फाज मेरे ज़हन में आते हैं कि एक सच्चा मोइज़ा. दूसरा कोई Tojikiston jamoasining raisi Izzat Amon ham jalsada ishtirok qildi. Ehtimol o'tgan jalsaga ham kelgan bo'lsa kerak. U kishi dedi, jalsada ko'rgan barcha narsalarni ifodalash uchun so'z topa olmayman. Agar jalsaning vasfini bir necha so'z bilan ifodalash mumkin bo'lganda, uni haqiqiy mo'jiza deyish mumkin. Buni ifodalash uchun boshqa so'z yoki gap hayolimga kelmayapti. Jalsaga kelganlarning qalblari Masih Mavud alayhissalom va uning xalifasi muhabbati ila to'lgan. Ana shu muhabbat taqozosi ila jamoaga kecha-yu kunduz xizmat qiladilar. Jalsa kunlari asnosida jalsa nizomida biror kamchilik ko'rmadim. Barcha ishlar me'yori ajoyib suratda edi. Iymonim komilki, jalsani ko'rgan va uning dasturlarini eshitgan minglab kishilar o'zlarida pokiza o'zgarishlar paydo qildilar. Allohdan so'raymizki, shu narsa haqiqatda ham sodir bo'lsin. Jalsada shuningdek Tataristonlik Ahmadiy xonim ham ishtirok qildi. U deydi, yillik jalsaga kelganimdan qalbim shukrona tuyg'ulari ila to'la. Avvalo shu jalsaga kelishga muvaffaq qilgan Allohga shukr aytaman. So'ng esa xalifaga va jalsaning muvaffaqiyatli o'tishi uchun kecha-yu kunduz harakat qilgan barcha ishchilarga tashakkur bildiraman.
butun dunyodan kelganlar ochiq chehra bilan kutib olinganda ular qanday qilib muhabbat va mehmonni izzat ikrom qilishni baham ko'rishlari menga chuqur taassurot qoldirdi. Ilgari jalsa faoliyatlarida MTA orqali foydalangan bo'lsam ham jalsaga birinchi bor kelishim, jalsa o'tkaziladigan joyga yetgach muhabbat, tinchlik va xotirjamlik dunyosiga kelganimni qattiq sezdim. O'zimni shunday katta bir birlashgan oilada ekanligimni chuqur his qildimki, unda yagona Allohning va uning payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi vasallam hamda u kishining sodiq xodimi Mirzo G'ulom Ahmad Qodiyoniy alayhissalom muhabbati hukmrondir. Jamoa a'zolari bir-birlariga mehr va muhabbat va shafqat hissiyotlarini izhor qiladilar. Ahmadiyya musulmon jamoasiga mansub bo'lganimdan juda baxtiyorman. Jalsa menga juda katta taassurot qoldirdi. Va kelgusi jalsaga inshaalloh bolalarim va volidam bilan ham kelaman. Yana Turkmanistondan ham mehmon kelgan edi. U dedi: "Yillik jalsaga kelishim men uchun katta baxt va ilohiy fazli marhamatdir. Bu jalsadan erishgan fayz va barakatlarimizni bu xat bilan ifodalab bo'lmaydi. Faqat qisqacha qilib aytishim mumkinki, bu jalsa bizga Alloh va uning payg'ambari zikrini hamda Masihi Mavud alayhissalom ta'limotiga ko'ra birodarlarimizga muhabbatni ziyoda qildi. Shuningdek, Ahmadiy musulmon sifatida iymonimiz avvalgidan ko'ra kuchliroq bo'ldi hamda sabr va ruhoniylik hislatlari bizda taraqqiy topdi. Yangi bay'at qiluvchilar iymon va ixlosdan shunday taraqqiy topmoqdalar. Jalsada birinchi bor ishtirok qilish uchun Chilidan Kafal Tori ismli yigit keldi. U dedi: "Mening Britaniya jalsasiga kelishim menga ruhoniy quvonch va xursandchilik keltirdi. To'g'ri, otam misrlik musulmon edi. Lekin onam Chilidan bo'lib, men otam yoshlikdan o'rgatgan islomni esdan chiqarib, butunlay umidsiz bo'lgan edim. Bu oila Chilida bir necha avloddan beri yashab kelmoqda. Bu mehmon deydi. Ahmadiy da'vatchining varaqa tarqatib yurganini ko'rib u bilan uchrashdim. U menga haqiqiy islom bo'lgan Ahmadiyatni tanishtirdi va bay'at qildim. Hozir esa Britaniya jalsasiga kelishim iymonimni ziyoda qildi. Hozir o'zimni haqiqiy musulmon deb bilaman va vatanimga Ahmadiyatni tarqatish uchun shijoat bilan qaytmoqdaman." Shuningdek, Panamadan janob Dante Ensto degan mehmon keldi. Jalsada u yerdan birinchi bor kishi ishtirok qilyapti. U dedi: "Jalsadan ko'p narsalarni o'rgandim. Bu jalsaga kelishim sababli iymonim oshdi. Bu yerda ko'rgan birodarlik va islomni boshqa biror joyda ko'rgan emasman. Bu yerga kelishimdan juda xotirjam bo'ldim va qalbim qanoatlandi. Ahmadiyatni qabul qilishga Alloh meni muvaffaq qilganidan faxrlanaman." Jalsa asnosida turli davlatlar va millatlardan bo'lgan mehmonlar bilan uchrashdim. Iymonni yangilovchi voqealarni eshitib, iymonim ziyoda bo'ldi. Vatanimda da'vatni tarqatish va Panama aholisini ahmadiy qilishga bor kuchimni sarflayman deb va'da beraman. Jalsaga ko'p sonli odamlar kelgan bo'lib, ular bilan bir tanu bir jondek edilar. To'g'ri, ularning jasadlari soni 30 ming, lekin ularning qalbi bitta. Jalsaga Gvatemaladan janob Sarpiolius keldi. U o'z vatanida parlament a'zosi bo'lib, o'zi masihiydir. U dedi: "Ahmadiylarning oliy axloqlari, o'zaro muhabbatlari, birdamliklari va kuchli iymonlardan juda ta'sirlandim. Men bunday mehr va muhabbatni boshqa joyda ko'rmaganman. Jamoat tizimi esa tahsinga sazovordir. Jalsa juda ajoyib o'tdi va men jalsa tizimining har bir bo'limi va qismidan juda ta'sirlandim. Jamoat taqdim qilayotgan islom haqidagi go'zal surat boshqalarnikidan butunlay farq qiladi.
Jalsaga tashrif buyurganlar turli mamlakat va xalqlarga mansub bo'lishlariga qaramay bitta qalb egasidek tuyular edilar. Mana shu jalsaga tashrif buyurgandan o'zimni juda baxtiyor deb hisoblayman. Yaponiyadan muhtarama doktor Minisaki Hiro xonim keldi. U Yaponiya Dorulfununlarining birining professori bo'lib, yapon tilidan tashqari ingliz va arab tillarini ham yaxshi o'rgangan. U o'zining jalsaga kelganligidan juda baxtiyor ekanligi hamda arab ahmadiylar bilan uchrashganidan va jalsaning muhitidan juda ta'sirlanganligini aytdi. So'ng Ahmadiya musulmon jamoasining Yaponiyadagi to'fonda zarar ko'rganlarga diniy yoki irqiy jihatdan ajratmay taqdim qilgan buyuk yordami haqida gapirdi. Ahmadiylarning e'tiqodlari va amallari orasida farq yo'qligi hamda ular o'zlari aytgan ishlarni qilishlarini aytdi. Gayanadan jalsaga parlament a'zosi va o'zi musulmon bo'lgan muhtaram janob Manzur Nodir keldi. U eski parlamentchidir. Oldin ijtimoiy ishlar va sanoat vaziri bo'lib ishlagan. Hozir u prezidentning siyosiy ishlar bo'yicha maslahatchisidir. U jalsaning tashkiliy ishlaridan juda ta'sirlanganligi va jalsa faoliyatlarining 3 kunida ham ishtirok qilganini aytdi. Shuningdek, jamoaning taraqqiyoti va ilohiy yordamining zohir bo'lishi haqida jalsaning 2-kunida qilingan xitobdan ham ta'sirlanganini aytadi. Belgiyadan Ahmadiy bo'lmagan mehmon Elli Eni Mariya xonim keldi. U axborot ishlari bo'yicha maslahatchi bo'lib ishlaydi. U o'zining jamoa bilan tanishuvi Belgiyadagi mahalliy ahmadiy musulmon orqali bo'lganligini aytdi. So'ng jamoaning sayti orqali jamoa haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lgan. Uning jamoa bilan qiziqishini hisobga olib, Belgiya jamoasi uni Britaniya jalsasiga kelishni taklif qildi. U keldi va o'z taassurotlarida jalsaning barcha faoliyatlarini ko'rganligi va Britaniya ahmadiy xotin-qizlari bilan uchrashganligini aytdi. U Ahmadiya Dorulfununida yashadi. Bir kuni bir joyda yakka-o'zi o'tirganida namoz manzarasini ko'rdi. O'zi namoz haqida ma'lumotga ega emas edi. Bir ahmadiy ayoldan namoz o'qisa bo'ladimi deb so'radi. U ayol ha dedi va unga tahorat va namoz o'qish uslubini o'rgatdi va u namozda ishtirok qildi. Birinchi kuni jinsa va futbolka kiyib kelgandi. So'ng xotin-qizlar chodirida ularning liboslarini ko'rib juda ta'sirlandi. Shunda da'vatchilardan birining xotiniga shunaqa libos kiyishini aytdi va jalsa o'tkazilayotgan joydagi bozordan o'shanaqa libos sotib olib, uni kiyib oldi. So'ng mening haqiqiy islom va taqvodorlar sifatlari haqidagi xutbam unga juda ta'sir qilganligini aytdi. Bu xutbalarni eshitgach, islomni qabul qilishga qaror qildi. Butun jahon bay'atida ishtirok qilib, Ahmadiya musulmon jamoasiga qo'shildi. U men bilan ham uchrashdi va shunda uning libosi musulmonona ekanligiga e'tibor berdi. Shunday qilib, yillik jalsa o'zining ruhoniy muhitlari bilan ahmadiylar va ulardan boshqalarga ham ta'sir qiladi. Bas, tabiati sog'lom kishining islom go'zalliklarini tan olgan holda uni qabul qilishdan boshqa chorasi qolmaydi. Lekin qor kechib bo'lsa ham Imom Mahdiy alayhissalomga boshqalardan ilgari yetishmoqqa va Nabiy sallallohu alayhi va sallamning salomlarini yetkazmoqqa buyurilgan bizning muxoliflarimiz buni tushunmaydilar. Allohdan ularga aql berishni so'raymiz. So'ng shunga e'tibor beringlarki, ahmadiy bo'lmagan mehmonlarning ko'pchiligi, xususan musulmon bo'lmaganlari, ahmadiylarning yoshu qarilari va erkagu ayollarining ularga izzat ikrom ko'rsatganliklaridan ta'sirlandilar. Buni taxminan barchalari e'tirof qildilar. Shuning uchun jamoa a'zolarining xizmat qilishdagi shijoatlari ham bir tilsiz da'vatdir.
Bir bola mehmonga suv berib o'tib ketaveradi, lekin har bir mehmonning qalbida qoldirgan bu ta'sir sababli uni Nabiy sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga olib kiradi. Shuningdek, bir yigit ochiq chehra bilan mehmonga taom beradi yoki mashinalarni to'xtatishda yordam beradi. Yana yigit va qizlar jalsa joyiga kirayotganlarni chiroyli axloq va hurmat bilan tekshiradilar. Bas, eslatib o'tilganidek, ayollar o'z vazifalarini juda yaxshi ado qiladilar. Ana shu amallar o'z sohibalariga ahmadiylarning duolarini jalb qilish bilan birga ahmadiy bo'lmaganlarga ahmadiyatning haqiqatini va musulmon bo'lmaganlarga esa islom haqiqatini ochib beradi va ularni bu go'zal ta'limga ixlosmand qiladi. Men o'z amallarini bu yil o'tgan yilgidan ham ko'proq oliy axloqlar bilan sifatlanib, eng yaxshi uslubda ado qilgan barcha erkak va ayol ishchilarga tashakkur bildiraman. Menga yetib kelayotgan taassurotlarda bu yil ayniqsa mashinalarni joylashtirish tizimini maqtaydilar. Xizmatchilar mashinalarni muayyan joyga joylashtirayotganda keluvchilardan hol ahvol so'rardilar va biror muammo sodir bo'lsa uzr aytishardi. Havo issiq bo'lgani sababli keluvchilardan suvga bo'lgan ehtiyojlarini so'rar edilar. Mehmonlardan biri yozdiki, men ulardan hech kimni tanimas edim, lekin ularda bunday oliyjanob axloqni ko'rgach, safar charchog'imni yarmisi ketdi. Mana shu Ahmadiyga xos bo'lgan sifatlar bo'lib, har bir kishi bu axloqlarga ega bo'lishi kerak. Allohdan so'raymizki, ushbu axloqlarni abadiy saqlab qolishga muvaffaq qilsin. Bundan tashqari bu safar tabshir vakolatining mehmondorchilik darajasi ham juda yaxshi edi. Dorul Funun studentlari va yangi vaqf qilingan o'g'il-qizlar o'z vazifalarini yaxshi ado qildilar. Mehmonlarning barchasi ularga tahsinlar aytishdi. Shunga qaramay, har bir ko'ngilli ishchi o'zini hisob-kitob qilishi va amalini tekshirishi kerak, toki bu yil sodir bo'lgan biror kamchilik kelgusi yilda takrorlanmasin. Bu safar arab mehmonlaridan ham katta guruh tashrif buyurdi va ularning soni 110 ta edi. Ular uchun qilingan tayyorgarliklar umumiy tarzda yaxshi edi. Britaniyadagi arab idorasi va Britaniya da'vat kotibining noibi ular uchun mas'ul edi. Allohning fazli marhamati bilan u va u bilan birga ishlovchilar juda yaxshi ishladilar. Alloh ularga eng yaxshi mukofot bersin. O'tgan yili ham u shu bo'lim bo'yicha mas'ul edi, lekin tayyorgarliklar bu yilgidek yaxshi emas edi. Ba'zi mehmonlar o'zlarining umumiy taassurotlarini bildirishda o'zlariga yoqqan barcha narsalarni eslaydilar. Men bilan uchrashgan ko'pgina ahmadiy bo'lmagan mehmonlar suratlar ko'rgazmasini go'zal ravishda eslaydilar. Bu ko'rgazmaga nisbatan ahmadiylarning ham taassurotlari juda yaxshi. Ko'rgazma sababli ahmadiy bo'lmaganlar ahmadiylarning tarixlarini bilib zavqlanganlaridek, ahmadiylar ham o'z tarixlarini bilib oldilar. Mehmonxonalar xususidagi tashkiliy ishlarda o'tgan yilga qaraganda bu yili katta o'zgarishlar kiritildi. Non va taom umuman odamlarga yoqdi, lekin taom borasida bir kishi taom toza emas va aynigan edi deb qattiq gapirdi. Ammo men taom xususida so'ragan shaxslar va u to'g'risida o'zlari menga yozadiganlar hamda o'zim turli vaqtlarda taomni tekshirib turishimga ko'ra, taomning toza emasligini sezmadim. Ehtimol unga toza emas taom berilgandir. Bundan tashqari, o'sha kishini taniyman va unga o'zining ishidan boshqaning ishi yoqmasligini ham bilaman. Boshqalarning ishlarining kamchiligi bor va yetarli darajada emas deb hisoblaydilar. Bunga dalil uning menga yozgan xatidagi gapidir. U deydi: "Men Olmoniyada oshxonada ishlar edim.
Menga 4-xalifa roziyallohu anhu dedilarki, agar oshxonada sen ishlasang, xavotirlanishga o'rin yo'q. Avvalo 4-xalifaning shu so'zlarni aytgan-aytmaganligini bilmaymiz, lekin o'sha so'zlarni aytgan bo'lsa ham, agar hayot bo'lganida va shu shaxsdan o'zini ko'rsatish ila chiqqan bu gapni eshitganida, men oldingi gapimni qaytarib olaman degan bo'lardi. Har bir kishi o'zini ko'rsatish, manmanlik va boshqalarga e'tiroz bildirish odatini tuzatmog'i kerak. Jamoaning ishi bir kishi bilan cheklanmaydi va biron kishiga bog'lanib ham qolmaydi. Katta-yu kichik barobar ishtirok qilgan va hatto begonalar ham maqtagan jamoaning xususiyati mana shudir. Bu amal jamoa amali bo'lgani uchun ham namunali edi. Hozirda Allohning fazli marhamati bilan Britaniya jamoasiga ham Alloh taolo shunday ko'p ixlosmand ishchilarni ato qildiki, agar ulardan bittasini ketkazsangiz, o'rniga o'zini ko'rsatmay, tamomi tavoze va Allohdan qo'rqib amal qiluvchi 10tasi keladi. Qisqasi, men tamomi tavoze ila ishlaydigan ana o'shanday ixlosmandlarni xohlayman va doimo ana o'shanday ko'ngillilar uchun duo qilaman. Menga ba'zi ko'ngillilar ustidan shikoyatlar tushdi. Bu shikoyatlar u yoki bu tomondan emas, balki ba'zi xizmatchilarning qo'riqchilik xizmatini ado qilayotganlarida biroz qo'pollik qilishganini sezgach, Xudomul Ahmadiya tashkilotining o'zi tomonidan tushdi. Masalan, ulardan biri bir yigitni hech sababsiz qattiq itarib yuborgan. Uning qo'li yigitning qorniga tekkan ko'rinadi. Shu sababli u ozorlangan. Shuning uchun ko'ngillar hushyor va ogoh ham bo'lmoqlari kerak. Shubhasiz, ular qo'riqchilik xizmati asnosida barcha narsani tekshirish va ko'zdan kechirishga majbur bo'lishadi. Lekin ular o'z asablarini ham tiyishlari kerak. Chunki busiz qo'riqchilik xizmatini ado qilib bo'lmaydi. Xudomul Ahmadiya tashkiloti yil davomida mamlakatdan o'z asablarini ham tiya oladigan hamda har qanday favqulodda hodisa ro'y berganda o'zlarini yo'qotmaydigan yigitlarni izlab yurishlari va kelgusi yilda qo'riqchilik xizmati uchun ulardan foydalanishlari kerak. Menga yetib kelgan boshqa bir e'tiroz ham borki, u qandaydir ma'noda to'g'ridir. Erkaklar va ayollarning ikki katta chodirlari orasida MTAning chodiri joylashgan bo'lib, undan jalsa dasturlari olib boriladi. Agar ikki chodirda biror favqulodda hodisa ro'y berib, odamlar chiqishga majbur bo'lsalar, MTA chodiri ularga to'siq bo'lib qoladi. Shuning uchun ikki katta chodir atroflaridagi yo'llar ochiq bo'lishi kerak. Bundan tashqari shikoyatda aytilmagan, lekin o'zimning fikrimga kelgan yana bir foyda borki, qattiq issiq bo'lishini nazarga olgan holda ba'zan havo almashtirish uchun eshiklarni ochib qo'yishga to'g'ri keladi. Shuning uchun MTA chodirining joyini o'zgartirish mumkin. Olmoniyadan kelgan bir xonim bor edi. Jalsa mas'ullariga uning aytganlari xabar berildi. U dediki, jalsaning tashkiliy ishlari yaxshi edi va tozalik va hammomlar ham yaxshi edi. Lekin ularda ishlatilgan idishlar hammomga xos emas. Shunday idishlarni Olmoniyada yetkazib berish imkoni borligini aytdi. Albatta, bundan juda xursand bo'ldik. Britaniyalik mas'ullar uning bu taklifini qabul qiladilar deb o'ylayman. Bundan tashqari, qog'oz sochiqlar va axlat savatlari ham bu safargidan ko'proq bo'lishi kerak. Yana bir shikoyat borki, jalsa tugagach hammomlarga suv kelmay qo'ygan. Bu ishni mas'ullar kelgusi yilda e'tiborga olishlari kerak. Bu ba'zi bir kichik ishlar edi. Shunga qaramay, jalsaning tashkiliy ishlari va unda qilingan nutqlar hamda uning umumiy muhiti juda yaxshi edi. Buni mehmonlar ham aytishdi. Jalsada har yil ishtirok qiluvchilar tashkiliy ishlarning avvalgilardan afzal ekanligini aytdilar. Bu barcha mas'ullar va ular bilan birga ishchilarga tashakkur bildiriladigan ishdir. Alloh taolo ularga eng yaxshi mukofot ato qilsin.
Pokistondagi ahmadiylar haqqiga ham duo qilinglar. Zero ertaga 7-sentyabr kuni muxoliflar shijoat bilan bayram qiladigan kundir. Chunki shu kunda barchalari Nabiy sallallohu alayhi vasallamning hadislarini ro'yobga chiqarganlar. O'shandan keyin Ahmadiyya musulmon jamoasi ulardan ajraldi. Balki uni ularning o'zlari ajratib qo'ydilar. Shuning uchun o'sha kunni tamomi shijoat bilan nishonlaydilar va katta shovqin-suron qiladilar. Katta yig'inlar tashkil qiladilar. Jamoa va Masih Mavud alayhissalomga qarshi yomon so'zlar aytib namoyishlarga chiqadilar. Bularning barchasi payg'ambarlikning tugashi nomi bilan o'tadi. Bu safar ushbu munosabat ila o'z yomon maqsadlarini amalga oshirish uchun bir hafta yoki 10 kun bayram qilishmoqchi. O'zlarining noto'g'ri maqsadlarini amalga oshirishda Allohning suyukli payg'ambari, insoniyatga yaxshilik qiluvchi va olamlarga rahmat bo'lgan zotning sha'niga dog' tushiradiganlar uchun yaqin kelajakda ularni jazolash uchun Alloh taolo sabablar hozirlab qo'ysin. Shu o'tgan haftada jamoa a'zolaridan 2 kishi Karachida shahid bo'lishdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Yaqin kelajakda pokistonlik ahmadiylar uchun erkinlik va barcha narsalarda yengillik sabablarini muyassar qilsin deb Allohga duo qilinglar. Bundan tashqari bu yerda ganalik bir birodarimizning ham janozasi hozirdir. Bu kishining va g'oyibona suratda 2 shahidning ham janozasini o'qiyman. Hozir qilingan janoza o'qish uchun tashqariga chiqaman, ammo sizlar saflaringizni masjid ichida to'g'rilaysizlar va shu yerda janoza o'qiysizlar. Ganalik bu birodarning ismi Odam bin Yusuf. Saraton kasali bilan 3-sentyabrda 84 yoshida vafot qildi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Marhum 1956-yili yoshi 27 da bo'lganda bayat qilgan edi. Bayatdan so'ng o'z ishini tashlab odamlarni Ahmadiyatga da'vat qila boshladi. Taxminan Gananing barcha mintaqalarida da'vat ishlarini olib bordi va bu yerlarda jamoa bo'linmalarini ochdi. Shuningdek, eski bo'linmalarning faoliyatini tiklashda katta rol o'ynadi. Uning da'vati bilan Ahmadiy musulmon jamoasiga yuzlab kishilar qo'shildilar. Da'vat ishlariga ishtiyoqmand bo'lgani sababli Ganada uni Yusuf da'vatchi deb atadilar. 2003-yilda Britaniyaga ko'chib keldi va bu yerda ham da'vat uchun harakatlarni davom ettirdi. Shuningdek, Afrika ovozi, VVLS va boshqa ba'zi radio dasturlar orqali da'vat olib borardi. O'zi yashab turgan tumanning da'vat kotibi edi. 2001-yilda haj qildi va 2005-yilda Qodiyondagi jalsada ishtirok qildi. O'zi solih va taqvodor, namoz va ro'zani kanda qilmas hamda juda ixlosmand edi. Xilofat bilan aloqasi uning chuqur muhabbatiga dalolat qilardi. Vasiyat tizimiga ham a'zo edi. O'zidan keyin 2 xotin va 10 bola qoldirdi. Alloh taolo uning darajalarini ko'tarsin va zurriyotlarini avlodlar osha Ahmadiyatda sobit qilsin. Shahidlarga kelsak, ularning biri doktor janob Said Manzurning o'g'li doktor janob Tohir Ahmad bo'lib, Karachidagi Landhi mintaqasida yashardi. U kishi o'tgan avgust oyining 31-kuni shahid bo'ldi. O'z klinikasida kasallarni tekshirib turganda kasal suratidagi 2 erkak va 2 ayol kirishib unga o'q uzishgan. Natijada unga 6 ta o'q tekkan. Uning xotini o'q tovushini eshitgan, lekin e'tibor bermagan, chunki hozir Karachida o'q tovushlari odat bo'lib qoldi. Lekin uning qo'shnisi o'q ovozini eshitib tashqariga chiqqan va 4 kishining klinikadan tashqariga yugurib chiqqanini ko'rgan. Klinikaga shoshilib kirganda doktorning yerda qonga belanib yotganini ko'rgan. Bu qo'shni uni mashinaga solib kasalxonaga olib borayotganda doktor yo'lda jon bergan. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun.
Ahmadiyat shahidining oilasiga uning bobosi janob Hakim Fazl Ilohiy orqali kirgan. U kishi ikkinchi xalifa roziyallohu anhu davrida bay'at qilib jamoaga qo'shilgan edi. Bobosi Talvandi mintaqasi aholisidan edi. So'ng 1970-yilda u yerdan Karachiga ko'chib kelgan. Shahidning yoshi 55 da edi. O'rta maktabni bitirgach, mexanik muhandislikka o'qib diplom oldi. So'ng Karachidagi gomopediya tabibligi bo'yicha diplomga ega bo'ldi. Shunga qaramay, 30 yilga yaqin u neftni qayta ishlash milliy zavodida ishlab keldi va 3 yildan keyin nafaqaga chiqishi kerak edi. Jamoaning Lanxiy bo'linmasida da'vat kotibi bo'lib ishlar edi. Bundan ilgari jamoaning turli mansablarida ishlab xizmat qilishga muvaffaq bo'ldi. Marhum juda nozik tabiat kishi edi. Chehrasi ochiq, munis va xushmuomala edi. Shuning uchun uning do'stlari doirasi juda keng edi. Shuningdek, o'z mintaqasida hurmati e'tiborli shaxs edi. Shahid bo'lgach, uning uyiga ko'p sonli do'stlari ta'ziya bildirish uchun keldilar. Azizlari va qarindoshlari bilan aloqasi juda yaxshi edi. Biron kishi unga ozor bersa, unga ko'z yumib kechirib yuborardi. So'ng o'sha kishi bilan yarashish uchun tezroq o'zi harakat qilardi. Gomeopatiya sohasida mohir tabib edi. Unda davolanadigan kasallar soni juda ko'p edi. Ko'p marotaba uyga ishdan charchab kelganda biror kasal kelib qolsa, charchog'iga qaramay darrov uni davolashga kirishar edi. 5 vaqt namoz va tahajjud namozini kanda qilmas edi. Ko'p mashg'ul bo'lishiga qaramay, o'z mintaqasidagi jamoa bo'linmalarini kezib yurardi va xotinining Lajna Imoalloh tashkiloti raisi sifatida safarlarida unga hamrohlik qilardi. Mehribon va shafqatli ota bo'lib, bolalarning o'qishi va tarbiyasiga e'tibor berardi. O'zidan keyin xotini Tohira Tohir xonim, shuningdek 3 ta o'g'il, Rizvon Tohir 32 yoshda, Farxon Tohir 29 yoshda, Mujtabo Tohir 19 yoshda va 2 qiz, Sabuhiy Usmon va Rabob Tohira qoldi. Alloh taolo shahidning darajalarini ko'tarsin va yaqinlariga sabr toqat bersin. Amin. Ikkinchi shahid Yaqub Ahmadning o'g'li Malik Ejoz Ahmad bo'lib, Karachining Orangi Town mintaqasida yashar edi. Sentyabr oyining 4-kuni taxminan soat 10:45 da shahid bo'ldi. Shahid akasi Malik Razzoq Ahmad bilan birga to'qimachilik fabrikasida ta'minlovchi bo'lib ishlardi. Shahid bo'lgan kuni ikki aka-uka har biri o'z mototsikli bilan fabrikaga chiqishdi. Shahid o'z akasidan biroz orqada qolgan edi. Shu asnoda begona odam unga yaqinlashib, ulardan biri unga o'q otdi. O'q uning boshiga tegdi va darhol shahid bo'ldi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Hujumchilar voqeadan so'ng mopedga o'tirib qochib ketdilar. Ularning ortidan kelayotgan mashina haydovchisining aytishiga ko'ra, ular mopedga mingan edilar. Oldinda qizil kaskali kishi va uning orqasida esa past soqolli kishi o'tirgan edi. Ahmadiyat shahidning oilasiga otasining bobosi orqali kirgan edi. U kishi ikkinchi xalifa roziyallohu anhu davrida Masih Maud alayhissalomning sahobalaridan biri bo'lgan Chaudari G'ulom Rasulning da'vati ketidan Ahmadiyatga kirgan edi. Otasining bobosi Xo'shob tumanida Jo'ra Kalon degan joydan edi. Lekin qattiq muxolifatga uchragach, Chaudari G'ulom Rasul bilan maslahat qilib, Sargoda tumanining 99-shimoliy qishlog'iga ko'chib o'tdi. U yerda u jamoatga katta xizmatlar ko'rsatdi. Shahid esa o'sha qishloqda jamoaning masjidini bino qilishda katta rol o'ynadi. Allohning fazli marhamati bilan marhumning otasi Malik Yaqub Ahmad hayot bo'lib, yoshi 90 da, ammo onasi vafot qilgan. Marhumning oilasi 1990-yili Sargoda tumanidan Karachiga ko'chdi va o'tgan yil sentyabr oyida shahid bo'lgan kuyovi Navozning uyida turishdi. Shahid ixlosmand, muhabbatli va barchaga yordam beruvchi inson edi.
barchani o'ta xushnud bilan kutib olardi. Birovning ko'ngliga ozor berishni yomon ko'rardi. Bolalar bilan tamom muhabbat va lutf bilan muomala qilar edi. O'z bolalariga va u bilan turadigan akasining ham bolalariga mehribon edi. Iymonda g'ayratli edi. Har safar biron kishining shahid bo'lganini eshitsa juda ta'sirlanar edi. Jamoat tizimiga komil suratda itoat qilar edi. Har safar biron ishga buyurilsa, uni butunlay xushnudlik bilan bajarar edi. O'tgan yili kuyovi shahid bo'lganda takror koshki edi shunday nasibaga ega bo'lsam der edi. Shahidning yoshi 36 da edi. O'zidan keyin otasi Malik Yaqub Ahmad va xotini Roshida Ejoz, shuningdek qizi Mohinur Ejoz 12 yoshda va ikki o'g'li Javod Ahmad 10 yoshda hamda Manzur Ejoz 8 yoshda qoldilar. Alloh taolo shahidning darajalarini baland qilsin. Bolalari hamda yaqinlariga sabr va toqat ato qilsin va ularga homiy bo'lsin. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.